Albomdan kirasizlar. Bu yoqda yana Abu magazinda zo'r yangilik bo'lajak. Manzarina shlagbaumdan kirgandan keyin yangi bozor dehqon bozorda. Bu yoq xususan yangi bozor bo'lib kelaverasizlar. Ine. Inan bu qassobni kim tanidi mana? San'at qassob. Ya xudoga shashlik. Ya buni yashullusi bu. Aytib. Yine yengil, tez ara yengil bo'ladi. Yengil население si bilan yangilikni bombasini qilib turibmiz. Kelaverasizlar. Yine ikki xil ijjan shashlikniki. Bu eksport go'shtniki. Bu san'atniki. San'at qassobni go'shtini. Ijjan 90 ming so'm kilosi, bu 130 ming so'm. Dahshat yeb baho beraverasizlar. Buni 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo olganlarga no nesi bormi? Bir kilo oladi, bormi? Bir kilo oladi, bir буханка bonus. Bir kilo oladi, bir буханка bonus. Olaverasizlar. Kelasizlar, yine abuga yeyaverasizlar, yeb baho berasizlar.